bahs munozara va norozilik kayfiyatini sizda uyg'otish yoki kuchaytirish maqsadimiz emas. Assalomu alaykum. Turfa olam internet tarmog'ida bugungi kunda ayolni to'shakka tezroq olib boruvchi so'zlar sarlavhasi bilan hammani e'tiborini tortgan mavzuni bugun sizga atroflicha yoritishga harakat qiladi. Aslini olganda bu hammaning shaxsiy ishi. Kimnidir ichki dunyosini yoki uning sevgan odamga bo'lgan muhabbatini susaytirish, so'ndirish biz o'ylagan maqsadlar qatoriga kirmaydi. Muhabbat bu to'shakning boshlanishi. Ushbu epigraf g'arb mamlakatlarining idealist odamlari orasida juda mashhur. Shuningdek, shior hamdir. Tilimiz kabi bizning mentalitetimizga ham to'shak so'zini ishlatish to'g'ri kelmaydi. Shu sabab oldindan uzrimizni qabul qilasiz. Mavzuni boshladik. Erkak va ayol yaralgandan buyon bir-biriga kerak. Shunday bo'lgan va aminmizki bo'ladi ham. Ayrim g'arb mamlakatlar shaharlaridagi turli namoyishlarni inobatga olmaganda. Nimani nazarda tutayotganimizni tushunganingizdan xursandmiz. Ayol va erkak bir-biriga sevgini, ko'ngilni avvalambor tashqi ko'rinish yoki so'zlardan emas, bu umuman tushuntirib berib bo'lmaydigan hodisadan keyin ko'ngil, ya'ni yurakning bir-biriga yaqinligidan, kerakligidan izhor qilishadi. Kimdir chetdan, ichidan sevsa, kimdir bu haqda jar solib, hammaga ko'z-ko'z qilib, ko'rsatib, bildirib sevadi. Sevgi borib-borib to'shakka taqalishi tabiiy hol. Agar u bo'lmaganda kamdan-kam hollarda sevgi qissasi uzoq davom etishi mumkin edi. G'arb mamlakatlarida ayollarni to'shakka tezroq olib borish shunday so'zlar orqali boshlanar ekan. Uyga kelsang film tomosha qilardik. Bu birinchi qadam. Qiz bolani mazkur uy ostonasidan bir qadam tashlashi bu yigit uchun rozilik belgisi sanalar ekan. Kino ko'riladimi, yo'qmi maqsadga yetiladi. Bu yog'iga tasavvuringiz sizga ko'makdosh. Seni hech kimga bermayman. Bu so'z qulog'i bilan sevadigan ayollar uchun chinakam qopqon vazifasini o'tarkan. Hamisha seni yoningda bo'laman. Mazkur gap to ishqiy munosabat tugaguncha degan so'zni olib tashlab aytilgan variant xolos. Bilasanmi, sen mening orzuyimdagi ayolsan. Gap tagida qanchalik ulug'vor maqsadga yo'g'rilgan so'zlar jamlanganligini erkak kishi sezishi tabiiy hol bizningcha. Hali yoningda bo'la turib seni sog'inyapman. Videorolikni ko'rib sikasi chiqqan gap deyotgan olg'ir oshiqlarga shunday degan bo'lar edik. Bu gap g'arbda hali ishlatilar ekan. Meni oilang bilan qachon tanishtirasan? Bu gap to'shakka so'zsiz olib boradigan eng klassik va eng ishonarli gap ekanligini sizga aytishimiz joiz emas bizningcha. Sen bilan farzandli bo'lishni orzu qila boshladim. Bu esa oldinga aytgan gapimizdan ham yuqori o'rinda turishini yaxshi bilarsiz degan fikrdamiz. Shu gaplardan keyin, ya'ni voyaga yetganlar sevgi o'yinidan keyin bir-biroviga bo'lgan qiziqish pasaya boradi. Bu sus sevgidan emas, sevgisiz aloqadan ekanligini tushungandan keyin sodir bo'ladi. Asosan erkaklarda. Keyin esa munosabatga yoki mavzuga nuqta qo'yish payti kelganda keyingi jumlalar ishlatilar ekan. Men erkak va ayol do'stligini chindan qadrlayman. Menga o'tmishingning qizig'i yo'q. Bu gap haqiqiy fojianing boshlanish sanalib, ishonchga kirish orqali qizdan o'tmishida kimlar borligi va hozirdagi do'stlar haqida ma'lumot olinadi. Ko'p o'tmay, o'sha do'stlardan kimgadir rashk qilinib, asta-sekin bo'lg'usi yor, sobiq yorga aylanadi. Va finish. Ushbu so'zlarni faqat g'arb mamlakatlari, xususan Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yigitlar ishlatar ekan. O'ylaymizki, aniqrog'i umid qilamizki, hech bir sevishgan yigit uchun darslik yaratmadik.